Iliq suv har dardga davo. Iliq suv og'ir kasalliklarga shifo ekani aniqlandi. Jumladan, yaponiyalik tabiblar suv bilan davolash orqali 100% natijani qo'lga kiritishdi. Bu borada quyidagi ma'lumotlarni ommaga ma'lum qilishdi. Suv bilan davolanadigan kasalliklar: bosh og'rig'i, qon bosimi, kamqonlik, anemiya, revmatizm, falaj, yurakning tez urishi, epilepsiya, tutqanoq kasalligi, semizlik, yo'tal, tomoq og'rig'i, astma, tuberkulyoz, sil kasalligi, meningit, bosh miya shamollashi, siydik yo'li bilan bog'liq boshqa kasalliklar, kislotalilik me'yordan ortiqligi, oshqozon shamollashi, ich ketishi, quloq,